Amongst Latvians, Adolf Hitler is... Latviyaliklar orasida Adolf Hitler Harry Potterdan mashhurroq. Yevropa ittifoqiga ko'ra, 2015-yildan buyon Rossiya ommaviy axborot vositalari minglab yolg'on xabar tarqatgani aniqlangan. BBC'ning Latviyada bir xabar yuzasidan o'tkazgan jurnalistik surishtiruvi Rossiya yolg'onini fosh etdi. And here's one example of what appears to be Russian disinformation. Balt News veb-sayti Baltiqbo'yi mamlakatlaridagi rusiy zabonlarga mo'ljallangan veb-sayt. Balt News Rossiya davlati moliyalaydigan axborot agentligining tarkibiga kiradi. Bu sayt Latviyada Gitlerning Mein Kampf kitobi Harry Potterdan ham ko'p o'qilayotgan kitob degan xabar tarqatdi. Bu xabarni o'qigan odam Latviyada natsizm ommalashib boryapti degan fikrga keladi. So the impression you get when you read this is that in Latvia, in an EU country, Nazi ideology is thriving. Ayrim ekspertlarning fikricha, bunday xabarlarni tarqatish bilan Rossiya Yevropa mamlakatlari orasida bo'linishni keltirib chiqarish va demokratiyani obro'sizlantirish maqsadlarini ko'zlagan. Rossiya bu iddaoni rad etadi. How many copies of Mein Kampf were sold in your shop? Biz kitob do'konlarida Gitlerning Mein Kampf'i nechta sotilgani bilan qiziqdik. Ma'lum bo'lishicha, Gitler kitobi birorta ham sotilmagan. Siz Gitlerning kitobi Harry Potterdan mashhurroq degan iddaoga qanday qaraysiz? It's nonsense. Bo'lmag'ur gap. Bu butkul yolg'on. Balki Latviyada Mein Kampf'ni kitob do'konidan emas, kutubxonadan ijaraga olib o'qishayotgandir. If you look at the statistics from across the country, butun mamlakat kutubxonalaridan oxirgi 3 yilda Gitler kitobini 139 marta olib o'qishgan. Shu vaqt orasida Harry Potter esa 25 000 marta o'qilgani ma'lum bo'ldi. Balt News'ning xabari ibook.lv veb-saytiga kirib, kitob o'qiydiganlar statistikasiga asoslangani aytilgan. Biz veb-sayt asoschisi Rita Riskovadan veb-saytda Mein Kampf Harry Potterdan ko'p o'qilgani sababi haqida so'radik. Now in its article, Balt News claims that on your site Mein Kampf has been one of the most clicked on titles. In fact, there's a section on your site which shows the books which are gaining the most interest from users, and until recently Mein Kampf was right up there near the top. How do you explain that? They are page views, they are not the real deal. Ular real bitimlar emas, sahifa necha marta o'qilgani haqidagi raqamlardir. Qizig'i shundaki, Mein Kampfga bosganlarning 70% anonim. Agar biz buni Harry Potterga solishtirsak, 70% saytimizda ro'yxatdan o'tgan foydalanuvchilarimizdir. Agar Mein Kampfga kirganlarning ko'pchiligi anonim bo'lsa, bu nimani anglatadi? Ular soxta foydalanuvchilar, internet trollari bo'lishlari mumkin. Yolg'on xabar tarqatish uchun soxta o'quvchi yasash uchunmi? Ha, aynan shunday. Balt News bosh muharriri bilan Moskvada uchrashdik. Sizning tahririy siyosatingiz Kremlning tahririy siyosati, shundaymi? Biz Rossiya davlat axborot agentligining loyihasimiz. Естественно то, что официальный российский нарратив он нам созвучен. Why don't you publish a piece? Nega siz Latviyada Harry Potter Mein Kampfga solishtirganda mashhurroq kitob degan xabar tarqatmaysiz? Это не является актуальным сюжетом. Он не находится в актуальной политической повестке. Lekin bu haqiqat. It's the truth. Сегодня лето. Это тоже реальная фиксация факта. Но, наверное, BBC не интересно будет сегодня издать материал о том, что сейчас на улице лето.